Bunda yangilik yuqorida ham aytib o'tganimizdek, yurtdoshlarimiz, ayniqsa endi avtomobil sotib olish istagida bo'lgan kishilarni xursand qilishi aniq. Ammo yo'llarda harakatlanish vaqtida qoidalarga rioya qilishni unutmaslik lozim. Aks holda bu og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Navbatdagi reportajimizning qahramoni esa mana shu mezonni yaxshi anglamagan ko'rinadi. Farg'onada spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqargan shaxs aniqlandi. E'tiborlisi u yo'l patrul xizmati inspektoriga o'zining shifokor ekanligi va mast holatda jarrohlik amaliyotiga ketayotganligini aytgan. Muxbirimiz Elyor Ahmedov batafsil xabar qiladi. Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida transport vositasida jarrohlik amaliyotiga ketayotgan shifokor yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatib qolindi. Sabab esa avtomobil egasi, ya'ni shifokor va uning sherigi inspektor tomonidan spirtli ichimlik ichganlikda gumon qilingan va viloyat narkologiya dispanseriga olib borilgan. Normal holatda 0-0 bo'lardi. Ichmagan odamda. Bularda 0530 mg chiqyapti. Bu degani o'sha organizmda spirtli miqdor yuqori darajada bor. Eshitganingizdek, inspektorning gumoni to'g'ri bo'lib chiqdi va tibbiy tekshiruvdan so'ng shifokorning spirtli ichimlik ichgani tasdiqlandi. O'zingiz so'zingizda 100 gram piva ichganingiz aytdi. Masofadan spirtli kelyapti. Alkotestor apparati 0233 gram milli sizda alkogol aniqlanyapti. Sizda alkogolni yengil mast holatda aniqlandi. Shifokorning sherigi mastlik rostlik deb shifokorni shu holatda jarrohlik operatsiyasini amalga oshirish uchun ketayotganini aytib qo'ydi. Endi o'ylab ko'ring, hozir yo'l patrul xizmati xodimi ushbu shifokorni spirtli ichimlik ta'sirida ekanini sezmaganda, jarrohlik stolida shifokordan shifo istab yotgan bemorning holi ne kechar edi? Hurmatli fuqarolar, ko'zingizni kattaroq oching. Spirtli ichimlik ta'sirida o'zgalar hayoti bilan o'ynashmang. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.